Assalomu alaykum, efirda vaziyat 24, dastlab qisqacha tanishing bugun dasturimizda. O'zini organ xodimi sifatida tanishtirgan xiylakorning nayrangi uzoqqa bormadi. Haydovchilarning yo'l harakati qoidalariga amal qilmayotganliklari ko'plab baxtsiz hodisalarga sabab bo'lmoqda. Andijondan olib qochilgan avtomobil Namanganda ehtiyot qismlarga bo'lib tashlangan. Respublikamiz bojxonachilari tomonidan tovar moddiy boyliklarining noqonuniy aylanmasiga qarshi navbatdagi tezkor tadbirlar olib boradi. Ikki nafar xiylakorning nayrangi uzoqqa bormadi. Yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatgan avtomobilda ketayotgan qo'shtirnoq ichidagi organ xodimi aslida kim edi? Uni bunday xatti-harakat qilishiga nima sabab bo'ldi? Bu to'qlikka sho'xlikmi yoki qonunga bepisandlik? Aslida qonunni bilmaslik ham javobgarlikdan ozod qilmaydi. Xalqimiz bilib aytadi. Shahar bedarvoza emas. Afsuski, ana shu naqlning mazmun mohiyatini anglab yetmaydiganlar, unga amal qilmaydiganlar oramizda hamon uchramoqda. Toshkent shahrida yuz bergan voqeada ham jamiyatimizda o'rnatilgan tartib va talablarni atayin mensimay, qonunlarni chetlab o'tishni o'ziga obro' deb bilgan ikki nafar shaxsning kirdikori fosh etildi. Gap shundaki, 2021-yilning 9-mart kuni Mirobod tumani Nukus ko'chasida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimlari davlat raqami 01702 SBP bo'lgan old oynasining tusi o'zgartirilgan va maxsus vositalar o'rnatilgan Toyota Land Cruiser Prado rusumli avtomobilini to'xtatadilar. Shunda mashinada yo'lovchi sifatida o'tirgan fuqaro o'zini huquqni muhofaza qiluvchi organlardan birida xizmat qilishini aytib, yo'l patrul xizmati inspektoriga tazyiq o'tkaza boshlaydi, qo'pol muomalada bo'lib, darhol qo'yib yuborishlarini talab qiladi. Hujjatlaringizni tarin qo'ydi. Kelib olgani tez yaqinman. Nega? 5 min to'q, tez yaqinman kelib olgani. Yo'q, aka, men sizni tanimadim, uzr. O'zini organ vakiliman deb tanishtirgan shaxsning muomalasiga e'tibor qarating. Dastlab avtomobilni to'xtatilishini so'rab, keyingi brigadaga xabar bergan yo'l patrul xizmati xodimini tezda yetib kelishini talab qiladi. Yetib kelgan xodimini haydovchining yonida o'tira turib, o'z yoniga chaqiradi. So'ng qonunchilikda o'rnatilgan tartiblarni o'zining o'lchami bilan baholab, inspektorni hayratga soladi. Qanday bo'lganchi? Bo'ldi. Maxsus narsa edi. Siz o'zingiz Kutilmagan holatdan yo'l patrul xizmati xodimi darhol o'zini o'nglab oladi va muloqot davomidagi eng zarur savolni o'rtaga tashlaydi. Ya'ni, organlardan birida xodim bo'lib ishlasa, fuqarodan guvohnomasini ko'rsatishni so'raydi va talab qiladi. Vaziyatning tobora murakkablashib borayotganini payqagan soxta xodimlar allaqanday tanishlarga qo'ng'iroq qilishni boshlaydilar. Nimor uzr, sizga men gap aytira olmam, bu trassadan men esingizmidi, menga arzoshingni qo'ydim. Mamatiki trassani nazorat qilib yurman dostlar. Tushundingmi, madammi? Trans vositasini planshet yordamida davlat raqamini tekshirganimizda trans vositasi firmaga taalluqliligi ma'lum bo'ldi. Shundan so'ng trans vositasini ko'zdan ketirish natijasida trans vositasida qayd etilgan qoidabuzarliklar trans vositasini maxsus imtiyozdagi trans vositalariga mo'jallangan yalt-yalt etuvchi stroskop moslamalari oldi shutka orasiga o'rnatilganligi va maxsus imtiyozdagi trans vositalariga taalluqli bo'lgan antenna moslamalari trans vositalarining oynalarini qoraytirishga berilgan ruxsatnomasi so'ralganda haydovchi ruxsatnomasini taqdim qila olmadi va trans vositasini o'z boshimchalikni oldi lavaboy qismlarigacha qoraytirilganligi aniqlanib, ushbu holat bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, trans vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga joylashtirildi. Haydovchi yonida ketayotgan yo'lovchi o'zini xodim deb tanishtirganligi yuzasidan rahbariyat tarafidan surishtiruv ishlari olib borilib, ushbu fuqaro xodim emasligi aniqlanib, ushbu fuqaroga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Shu kuni Nukus ko'chasidagi GAI xodimi to'xtatdilar, inspektor. Inspektor to'xtatganlardan keyin bizdan hujjat so'radilar. Bizga keyin men beradigan GAI'ni chaqirdim. Chaqirishlarini so'radim. Keyin ular ham keldilar. Shu ular bilan ozgincha konflikt bo'ldi. Shu kuni o'sha ko'chada organ xodimimiz dedi. Maxsus texnikadan sotib oluvdik.
Keyin noto'g'ri ish yoshda qildik. Tegishli hujjatlarsiz harakatlanib, mashinasini jarima maydoniga joylashtirilmasligi va ma'muriy javobgarlikdan qutulish maqsadida o'zini organ vakiliman deb tanishtirgan yoshgina mana bu yigitlarning ertangi qilmishlari qanday bo'lar ekan? Inspektorning xizmatiga xalal berib, organ vakilini aldashni, jamiyatda yolg'on so'z bilan yashashni ular qayerdan o'rgandilar? O'rtog'im o'zi oynani ochib, un bilan gaplashdi. Nima haqida gaplashdi, men o'zim unisini eshitmadim. Men o'zim telefonda gaplashib, anaqa ularni anaqasiga quloq solmadim. Stroboskop, antenna bunaqa narsalar qo'yish mumkin emasligini xabarim yo'q edi. Endi unaqa boshqa qo'ymaymiz, qaytarmaymiz. Mazkur ish yuzasidan har ikki fuqaro ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 va 194 moddasi 1 qismida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etganlikda aybdor deb topildilar. Bundan tashqari, mashina old oynasining tusi noqonuniy ravishda o'zgartirilganligi, tegishli ruxsatnomasiz maxsus miltilovchi chiroqcha, ya'ni migalka va aloqa vositasining antennasi o'rnatilganligi hamda sug'urta polisi yo'qligi sabab fuqarolarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 125, 126, 135 prim 1 hamda 127 moddalariga binoan bazaviy hisoblash miqdorining 30 barobar hajmidagi jarima jazosi tayinlandi. Yo'llarda transport vositalarining soni ortib bormoqda. Shu bois har bir harakat ishtirokchisidan belgilangan xavfsizlik qoidalariga qat'iy rioya qilish talab etiladi. Aks holda baxtsiz hodisalarning yuzaga kelishiga sababchi bo'lib qolish hech gap emas. Toshkent shahri aholi va avtomashinalar soni jihatidan yirik hudud hisoblanadi. Mutaxassislarning fikricha, yo'l harakati qoidalariga amal qilinmasligi oqibatida ro'y berayotgan ko'ngilsiz hodisalar yuqori o'rinda. Yo'l transport hodisalarini oldini olishning eng samarali usuli aholi o'rtasida targ'ibot tashviqot ishlari muntazam olib borilmoqda. Shunday bo'lsa-da, rul boshqarayotganda befarqlik, mas'uliyatsizlik afsuski saqlanib qolmoqda. 5 ta avtomobil ishtirokidagi to'qnashuv ham ana shunday qat'iy amal qilish kerak bo'lgan qoidaga bepisand oqibatidir. Joriy yilning 3-aprel kuni soat 21:20 Toshkent shahar Mirobod tumani Shahrisabz hamda Amir Temur ko'chalari kesishgan chorrahada Toyota, Malibu, Lacetti, Spark hamda Nexia rusumli transport vositalari ishtirokida to'qnashuv sodir bo'lgan. Oqibatda Nexia rusumli avtomobil haydovchisi tan jarohati olib, birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilib, to'qnashuv yuzaga kelish sabablariga oydinlik kiritilmoqda. Yo'llarda tegishli belgilar o'rnatilgan bo'lsa-da, qoidalarni mensimaydigan haydovchilar ko'plab uchrayapti. 6-aprel kuni soat 12:35 da Namangan shahar Uychi ko'chasida joylashgan 15-chi maktab yaqinida davlat raqami 50L200MA bo'lgan Lacetti rusumli avtomobil haydovchisi yo'l harakati qoidalarida belgilangan talablarga amal qilmay, svetoforning qizil chirog'idan katta tezlikda o'tgan. Harakatlanish davomida piyodalar o'tirish joyidan yo'lni kesib o'tayotgan maktab o'quvchilarini urib yuborishiga sal qoldi. 2021 yil 6-aprel kuni tarqalgan video lavha yuzasidan Lacetti rusumli 50L200MA Gentra rusumli avtotransport vositasi xo'p, svetoforni taqlovchi chirog'ida harakatlanganligi hamda piyodalarga yo'l bermasdan avariya holatini keltirib chiqarganligi sababli avtotransport vositasini haydovchisiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi hamda avtotransport vositasi vaqtincha jarima maydoniga joylashtirish choralari ko'rilmoqda. Qoida buzar haydovchiga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida jarima jazosi belgilanib, avtomobil jarima maydonchasiga qo'yildi. 21 mart Shu kuni Muborak tumanining Qoraqtoy qishlog'idagi ikkita xonadonda yaxshi niyatlar bilan to'y boshlab qo'yilgandi. Garchi tun bo'yi yomg'ir shivalab tuman tushgan bo'lsa-da, bu to'y egalarining kayfiyatiga ta'sir qilmasdi. Shuning uchun qudalarning bir tomoni kam kostni to'ldirish, kelin tomon esa qizni salonga olib borish uchun bitta mashinaga jam bo'lishadi. Tong otib otmay yo'lga chiqqan mashina tuman hududidan uzoqlashmasidan ayanchli hodisa sodir bo'ladi. Tumanida keyin tuman sekin-sekin quyuqlashib boraverdi. Men bunga aytdim, endi dedim, yuralmaymiz dedim. Mashinani chetga olaylik dedim. Endi mashinani chetga olmoqchi bo'lib, o'zi 3-chi skorostda boryapmiz. Shu orqadan bir narsa tutdi. Keyin birdan bu mashinani to'xtatdi. Orqaga qarasak, o'zi
Nexia tiqilib qolgan ekan. Voqeaning keyingi tafsilotlari nafaqat qishloqni, balki butun viloyatni larzaga soldi. Shu kuni mashina salonida bo'lgan kuyovning otasi va yana ikki qarindoshi voqea joyida. Yana bir fuqaro shifoxonada vafot etdi. Qurbonlar orasida kelinning xolasi ham bor edi. Bir hovlidan bir varakayiga 3 ta tobut ko'tarildi. Voqea yuzasidan tezkor ishchi guruh tuzildi. Hodisani keltirib chiqargan sabablar sinchkovlik bilan o'rganildi. Muborak tumani hokimligida jamoatchilik o'rtasida keng muhokama qilindi. Ushbu holat bo'yicha eshitgan borki o'z mulohazalarini bayon qildi. Kimdir bugungi to'ylardagi ortiqcha dabdabalarni qoralayotgan bo'lsa, yana kimdir qishloqlarda maishiy xizmat ko'rsatish sohasining talabsizligini bildirdi. Biroq achchiq haqiqat shunda ediki, yo'lga otlangan har bir harakat ishtirokchisi avvalambor yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishi lozim. Ma'lumotlarga to'xtaladigan bo'lsak, o'sha kuni avtomashina salonida 7 nafar fuqaro bo'lgan. Ya'ni zarurati bor ham, yo'q ham yo'lga chiqqan. Ob-havoning tumanli ekanligini e'tiborga olmagan haydovchi esa tezlikni belgilangan me'yordan oshiradi va kutilmaganda yuk mashinasiga borib uriladi. Bugun ham bu yo'llarda harakat bir zum to'xtagani yo'q. Garchi yo'ldagi mana bu dog'lar mudhish kunni eslatib turgan bo'lsa-da, hayot o'z yo'lida davom etmoqda. Faqat endilikda bu hayotda farzandining to'yini ko'raman degan ota yo'q. To'yda yaxshi niyat bilan xizmatga oshiqqan qarindoshlar yo'q. Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Qarshi filiali hovlisi. Bilamizki, bunday joylarda favqulodda tez yordamga muhtoj bemorlar olib kelinadi. Bugun ham bu yerda tumonat odamni ko'rish mumkin. Bir bemor ortidan kelgan o'nlab yaqinlari eshik ortida umid bilan kutib turibdi. Afsuski, keyingi paytlarda mazkur shifoxonaga yo'l transport hodisasi oqibatida jabr ko'rganlar tez-tez olib kelinmoqda. Bemorlarning ba'zilariga uyga qaytish nasib etmayapti. Ushbu koridordan borar ekamiz, palatalarga ko'z tashlashga betlamaymiz. Kimdir u turda, kimdir bu turda avtohalokat jabrini tortayotganini bemorlarning ko'zlaridan anglaymiz. Bu ayolning ham hech bir aybi yo'q edi. Yaxshi niyatda bayramda yaqinlarini ko'rish uchun yo'lga chiqqandi. Shoshma-shoshar haydovchining aybi bilan bugun uning joni azobda. Ko'rganlarini unutay desa unuta olmaydi. Mana o'sha kungi holat. Tasvirlarning o'zi ham vaziyatning qanday yakun topganini anglatib turibdi. Biz bugun mazkur avtohalokat qurbonlari soni haqida to'xtalishni istamadik. Biroq ushbu mashinada onasining bag'rida shiringina uxlab yotayotgan begunoh go'dak ham bor edi va u bugun haydovchining aybi bilan oramizda yo'q. Bo'lib o'tgan yo'l transport hodisasi yuzasidan o'tkazilgan muhokama yig'ilishida yo'l qoidalariga amal qilmaslikning ana shunday yakuni borasida tanqidiy fikrlar bildirildi. Tiriklik inson uchun buyuk ne'mat, biroq qaysidir usul bilan unga daxl qilish jinoyat. Odam o'limi bilan bog'liq yo'l transport hodisalarida xayolga keladigan dastlabki fikrlar doim shunday bo'ladi. Hurmatli haydovchilar, tezlikni oshirib shoshayotganingizda, qoidalarni nazar pisand qilmay harakatlanayotganingizda, shifoxonada siz kabi boshqa haydovchining xatosi bilan o'lim bilan olishayotgan bemor, dunyodan bevaqt nasibasi uzilgan insonning yaqinlari dardini ko'z oldingizga keltiring. Falokat oyoq ostida. Ko'ngilsiz voqealar sodir bo'lmasligi uchun sergaklikni yo'qotmasligimiz lozim. Noxush holatlarning oldini olish esa o'z qo'limizda. Dasturimiz davom etadi. Andijondan olib qochilgan avtomobil Namanganda ehtiyot qismlarga bo'lib tashlangan. 27 yoshli fuqaro Baliqchi tumani ichki ishlar bo'limiga murojaat qilib bo'lgan Spark rusumli avtomashinasi qoldirilgan joydan yo'qolganligini ma'lum qiladi. Aniqlanishicha, fuqaro mashinasini 2021-yil 3-aprel kuni soat 22:30 larda yashash uyi oldida eshiklari qulflanmagan holda qoldirgan. 4-aprel kuni soat 5:50 larda xabar olishga chiqqanida transport vositasi joyida yo'qligini payqaydi. O'tkazilgan tezkor qidiruv harakatlari davomida mashinadagi GPS qurilmasi avtomobil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani hududida harakatlanayotganligini ko'rsatadi. Surishtiruv davomida aniqlandiki, avtomobil Davlatobod tumanida yashovchi 29 yoshli fuqaroning yashash xonadonidan ehtiyot qismlarga ajratilgan holatda topilgan. Mazkur holat yuzasidan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan ushbu shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 267 moddasi 2 qismi G bandi transport vositasini olib qochish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.
Halol mehnat qilish o'rniga o'zgalar mulkini talon-taroj qilishni kasb qilib olgan qo'l-egri shaxslar aholi orasida uchrab turibdi. Ular na bunday qilmishning mohiyatini anglaydi yoki nafsini jilovlay oladi. Dasturimizni o'g'rilik sodir etgan shaxslarning qo'lga olingani haqidagi lavha bilan davom ettiramiz. 2021-yilning 11-mart kuni soat 15:30larda Toshkent shahar Shayxontohur tumani Maxtumquli ko'chasi 1-uyda joylashgan Prestige mas'uliyat cheklangan jamiyati avtoturargohida o'g'irlik sodir etildi. Noma'lum shaxs qarovsiz holda qoldirilgan Gentra rusumli avtomashinaning eshik ochiqligidan foydalanib, salonida bo'lgan bir dona bahosi 100 ming so'mlik uyali aloqa vositasi quvvatlagichi va 6 million so'm miqdordagi pul mablag'larini olib voqea joyidan yashirilmoqchi bo'ladi. Shu payt mashina egasi ham ishxonasidan chiqib keladi. Noma'lum yigitning qo'lidagi quvvatlagichi o'ziniki ekanligini tanib qoladi. Qarasam, mashinam ochiq ekan. Bardachog'ini ochsam, menga tegishli 6,5 million so'm pulim yo'q ekan. To'xta desam, u bola qochib ketdi. Orqasidan yugurdim. Mahallalarda ichiga kirib ketdi. Orqasidan quvlab, odamlardan yordam so'radim. Profilaktika inspektori bor ekan. O'zini mashinasiga o'tirib, o'sha bolaning orqasidan borib quvlab, ushlab, yonidan menga tegishli bo'lgan pul ashyoviy sifatida chiqdi. Jinoyatning fosh etilishida shu hududda xizmat vazifasini o'tayotgan profilaktika inspektorining o'rni katta bo'ldi desak adashmaymiz. Nazirning fuqaroga o'z vaqtida cho'zgan yordam qo'li, tezkor xatti-harakatlari o'g'rining ashyoviy dalillar bilan ushlanishini ta'minladi. 2 nafar fuqaro bir-birini qo'llab kelyapti. O'g'rini ushlang degan ovoz eshitdim. Shu gapni eshitib, hushyorlikni yo'qotmagan holda xizmat mashinamga o'tirib, keyingi ko'chadan uni orqasidan quvib, ta'qib qilib yetib borib, ashyoviy dalillar bilan qo'lga oldim gumonlanuvchini va yetinsonli ichki ishlar bo'limiga tegishli hujjatlar rasmiylashtirishga olib bordim. Menga yordam bergan profilaktika inspektoriga katta rahmat aytib qo'yaman. Agar o'sha insonlar bo'lmaganda bu bolani ushlay olmasdim. Olib borilgan dastlabki tergov natijalariga ko'ra, jinoyatni 1999-yil Toshkent shahrida tug'ilgan muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi bilan sudlangan Abdurazzoq ismli fuqaro sodir etganligi ma'lum bo'ldi. Ozodlikning qadriga yetmaganim kechirishdan xolam. Abdurazzoq ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandiga asosan ayb e'lon qilinib, yakuniy qaror qabul qilish uchun tegishli sudlovga yuborilgan. Hozirda unga nisbatan qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Guvohi bo'lganingizdek, bu voqeada ham o'g'irlik uchun yaratib berilgan sharoit, mashina eshigining ochiq qolganligi jinoyat sodir etilishiga sabab bo'ldi. Yana bir bor eslatib o'tamiz. O'zingiz va mulkingizga ehtiyot bo'ling. Ogohlikni unutmang. 2021-yilning 10-mart kuni 102 raqamiga katta miqdordagi o'g'irlik sodir etilganligi haqida xabar kelib tushadi. Unga ko'ra, shu kuni soat taxminan 13:00larda Shayxontohur tumani Kamalon mahallasi Bunyodkor ko'chasida oq rangli Nexia 3 rusumidagi avtomashina salonidan 20805 AQSh dollari hamda 14 million so'm miqdordagi pullar noma'lum shaxs tomonidan o'g'irlab ketilganligi ma'lum bo'ladi. Ichki ishlar organlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv va surishtiruv ishlari tez fursatda o'z natijasini berdi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay gumonlanuvchi qo'lga olindi. Aniqlanishicha, o'g'irlikni sodir etgan shaxs Sanjar ismli fuqaro bo'lib chiqdi. Kamolani osh markazi bordi. O'sha yerda mashinalar turdi. O'shani to'g'risiga to'xtab turdim bir pas. 15 minut to'xtab turdim. Xalqni ikkisi uchi kelib to'xtadi. Ikkita odam tushib, kalitni yopdi-da mashinasini. Ko'p ketishdi ovqatlangan. Bordimda qaychi bilan ochdim mashinani. Aslan sirenani ustida shunday paketni ochib pul turdi. Ko'rinib turdi. Dollar turdi. Pulni olib ketdim u yerdan. Tergov davomida ayblanuvchidan pullarning 6400 AQSh dollari xolislar ishtirokida ashyoviy dalil tariqasida olingan. E'tiborli tomoni, gumondor katta o'ljaning qolgan qismini qisqa vaqt ichida o'z ehtiyojlari uchun sarflashga ham ulgurgan. Uchastka ko'tardim, mana rom eshik, darvozalarim yo'q edi, bolalarim mana qishda hadini shomollab yo'q yoqganiga ichimdan o'tib ketdi, bilmayman shayton yo'ldan urdimmi shu faqat oilamni bola-chaqam uchun shu ish qildim, boshqa maqsadda emas. Ushbu shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 4-qismi A bandi bilan ayblanuvchi tariqasida jalb qilinib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan.
Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Tergov natijasiga ko'ra tegishli bo'yicha sudlov organiga yuboriladi. Jinoyat ishi yuzasidan olib borilgan dastlabki tergov harakatlari davomida ma'lum bo'lishicha, tadbirkor tomonidan qarovsiz qoldirilgan mashina salonini qaychi yordamida ochib, ichidagi pullarni olib qochgan fuqaro muqaddam sudlangan bo'lib, bundan bir oy oldin ozodlikka chiqqan ekan. Oilamdan, farzandlarimdan 10 kundan oshuv uzoqdaman. Shunaqa, chin dildan pushaymonman. Pul arzon bo'lsa ham halol mehnatga oilani bag'rida o'tirganga yetmas ekan. So'nggi pushaymon o'zingga dushman. Ayni vaqtda bu iborani nafaqat ayblanuvchi, balki jabrlanuvchi ham eslagan bo'lsa ajab emas. Boisi, katta miqdordagi pulni mashina saloniga yuzaki tashlab qo'yib, bu ham yetmaganidek, avtomobilini ko'chaning o'rtasida qarovsiz qoldirgani tadbirkorga yaxshigina maktab bo'ldi. Aziz yurtdoshlar, siz ham mana shunday vaziyatlarga tushib qolmaslik uchun doimo ogoh bo'ling. Ehtiyot choralarini ko'rishni unutmang. Respublikamiz bojxonachilari tomonidan tovar moddiy boyliklarning noqonuniy aylanmasiga qarshi qaratilgan navbatdagi tezkor chora-tadbirlar olib borildi. Tovar moddiy boyliklarning yurtimizga noqonuniy tarzda olib kirilishiga qarshi kurash va bu orqali mamlakatimiz iqtisodiy xavfsizligini himoya qilish borasida bojxona organlari tomonidan tegishli chora-tadbirlar muntazam amalga oshirilmoqda. Xususan Davlat bojxona qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan poytaxtimizning Chilonzor tumanidagi avtoturargohlardan birida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida fuqaro Otajonov boshqaruvidagi Spark rusumli avtotransport vositasidagi yo'lovchi fuqaro Umarov xorijda ishlab chiqarilgan respublikamiz hududiga noqonuniy yo'llar bilan olib kirilgan, tegishli hujjatlari ham bo'lmagan, umumiy qiymati 150 million so'mni tashkil qiluvchi 39 dona uyali telefonlarini qonunga xilof ravishda sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan to'xtatib qolindi. Andijon viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari tomonidan uyali telefonlarning noqonuniy aylanmasiga qarshi Asaka tumanida navbatdagi tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida fuqaro Begimqulov boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtotransport vositasi ko'zdan kechirildi. Natijada avtomashina yukxonasi hamda salon qismida polietilen qoplarga joylashtirilgan, tegishli hujjatlari mavjud bo'lmagan, umumiy qiymati 403.7 million so'mlik 629 dona uyali aloqa vositalari va 2 dona planshet borligi aniqlandi. Shuningdek, Andijon viloyati bojxonachilari tomonidan o'tkazilgan yana bir tezkor tadbir davomida fuqaro Rasuljonov boshqaruvidagi Isuzu rusumli yuk avtotransport vositasi to'xtatilib, o'rnatilgan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada avtotransport vositasining yukxonasidagi trikotaj tovarlari ortiga umumiy qiymati 100 million so'mlik 50 dona 32 duyumli televizorlar yashirilganligi aniqlandi. Navbatdagi tezkor tadbir esa Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari tomonidan olingan tezkor ma'lumotlar asosida Farg'ona tumanida o'tkazildi. Tezkor tadbir davomida Vodil Farg'ona yo'nalishi bo'ylab harakatlanayotgan Spark rusumli avtotransport vositasi kuzatuvga olindi. Qaro Sodiqov boshqaruvidagi ushbu avtotransport vositasi yo'lovchi olish maqsadida to'xtagan vaqtida tezkor xodimlar tomonidan belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Ko'zdan kechirish natijasida avtotransport vositasining metan gaz balloni tagida zaxira ballon o'rnida xorijda ishlab chiqarilgan hamda bojxona rasmiylashtiruvidan o'tganligini tasdiqlovchi hech qanday hujjatlari bo'lmagan, muqaddam bojxona nazoratini chetlab aylanma yo'llar orqali olib kelingan, umumiy qiymati 450 million so'mlik 37 dona uyali aloqa vositalari borligi aniqlandi. Navbatdagi bojxona qonun buzilishi holati esa Namangan viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari hamda Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari bilan hamkorlikda Yangiqo'rg'on tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida fosh bo'ldi. O'tkazilgan tadbir davomida fuqaro Umarov boshqaruvidagi Nexia rusumli avtotransport vositasi to'xtatilib, belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada ushbu avtomashina salonida oldindan tayyorlangan xufiyona joylarda tegishli hujjatlari bo'lmagan, xorijda ishlab chiqarilgan, umumiy qiymati 58 million so'mlik uyali aloqa vositalari hamda ularning ekran qismlari borligi aniqlandi. Hozirda yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda.
Davlat bojxona qo'mitasining Toshkent shahar bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari tomonidan davlat xavfsizlik xizmati vakillari bilan hamkorlikda poytaxtimizning Sergeli tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Tezkor tadbirda avvaldan kuzatuvga olingan fuqarolardan biri boshqaruvidagi Matiz avtotransport vositasi to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Ko'zdan kechirish davomida avtomobilda yo'lovchi sifatida ketayotgan shaxsga tegishli bo'lgan bir dona qog'oz quti borligi aniqlandi. Mazkur quti belgilangan tartibda ochib ko'rilganida esa uning ichidagi 5 dona skotchlangan o'ramlarda narkotik moddalar yashirilganligi fosh bo'ldi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, mazkur o'ramlardagi narkotik moddalar 3 kg 928 gram og'irlikdagi OP hamda 2 kg 873 gram og'irlikdagi gashish giyohvandlik vositalari ekanligi aniqlandi. Shunday qilib, mazkur tezkor tadbir davomida qonunbuzar shaxsdan jami og'irligi 6 kg 800 gramdan ziyod bo'lgan narkotik moddalar olib qo'yildi. Mazkur holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Raqamlarga murojaat qilsak, 2021-yilning o'tgan davri mobaynida respublikamiz bojxonachilari tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idoralar vakillari bilan hamkorlikda aniqlangan 124 ta qonunbuzarlik holatlarida og'irligi 65 kg'dan ziyod giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yilgan. Vaziyat 24 dasturi orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.